Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda YouTube kanalidagi obunachilarim. Mana streyka jarayonida, qurilish jarayonida juda ham ko'p instrumentlarni, ish qurollarini sizlarga obzor qilib o'tganman. Shu obzorda yana davomidan men sizga 1 metrlik shpatellarni obzor qilaman. Qarang, mana shunday X shpatellarni divalda 1 metrlik shpatellar. Ko'pchilik arzon shpatelda boshqacha usuldagi shpatellarda tortadi. Oldingi 35lik, 45lik shpatellar bo'ldi. Ularga dam bersak ham bo'ladi. Agar siz kачественный ish, yaxshi pul, yaxshi daromad qilmoqchi bo'lsangiz, siz shpatelni ko'rsataman. Operator ko'rsatamiz shpatellarni. Qarang, bu yerda mana bu yerda ikkita shpatelimiz bor. 1 metrlikda. Mana bu 80 santimetrlik, 80 santimetrlik. Ko'rib turibsiz. Mana orqasi, mana oldi. Bu tomoni 5 santimetr. Talshinasi buniki 3 millimetr. Buni qarang. Bu shpatel. Bu 7 santimetr. Arqa tomoni 2 santimetr. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana firma Stroch firmadan spesialniy biz kattaga aytib, zakaz qilib, mana shuni aniq qildik. Buni qulaylik jihati nimada? Qulaylik jihati tortgan paytingiz o'rtasi bukilib ketmaydi. Bu juda yaxshi shpatel. Mana endi buni 80 santimetr oldini ushladim. Tortasiz, qo'lga o'dobli bo'lishi mumkin, yoki qo'lni og'ritmasligi mumkin, lekin o'ynaydigan holati. Sizni rasvoringiz shpatelovka urgan paytingiz, tortgan paytingizda mana shu yer xalta bo'lib qoladi. Chuqur. Ikki chetida ikkita qo'lingiz bor. Bu sizni vor shpatelingizda shpatelovkangizni tortib ketadi. Shuning uchun bizda mana shundan zakaz qilganmiz har doim. Mana shu narsalar, mana ko'rib turganingizdek. Buni narxi, Strochning narxi. Komplekt keladi 10 ming. 3 millimetrlik shpatel, yumshoq anonsilar, lizvasi bilan. Spesialniy biz zakaz qilganmiz, qo'shimcha lizva bilan. Lizvani o'zi 10 ming turadi. Ikkalasi 20 ming. Buni lizvasi bemalol chiqadi, tortsangiz. Tortasiz, yangisini qo'yasiz, bemalol ishlataverasiz. Kelasiz. Valikda, обязательно valikda uramiz. Bu mashinkada ursa ham bo'ladi, shpatelovka mashinkasida. Bemalol tortaverasiz. Xohlagancha. Bunaqasiga ham bunaqasiga. Juda chiroyli chiqadi. Keyin lasoy lampamiz bor. Lasoy lampani ham keyingi videolarimizga obzor qilib boramiz. Mana shu davomida shirik mashinkalarimiz juda ko'p. 10 mingdan tortib, bu yerga 100 minggacha bor. 150 minggacha bor. Shilik mashinkalarimiz ham yaxshisi mana shunday vakuumli. Eng yaxshisi mana bu vakuumli yaxshi shilik mashinka. Buni ham hali videolar davomida aniq boramiz, xudo xolasa. Videolar davomida obzor qilib boraman. Bugungi videomiz основной mana shu 1 metrlik shpatelda. Bu 1 metrlik shpatelda xudoga shukr yaxshi pul topishimiz ham, mana shu orqasidan non yeyishimiz ham, hammasi kiyinishimiz, ichishimiz ham mana shu shpatel orqasidan bo'ldi. Davom etyapti hali streykamiz, hali ishimiz. Nima demoqchiman? Bu videoni obzoridan sizga bitta yaxshi shpatelni taklif qilmoqchiman. Firmasini taklif qilmoqchiman. Yaxshi firma, yaxshi material, kачествоsi zo'r. Tavsiya qilaman. O'qishlatib ko'ring, hammasi yaxshi, hammasi zo'r, xudo xolasa. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr qolaman do'stlar.